Assalomu alaykum BBC O'zbek xizmati muxlislari. Moskvadagi studiyada men Sohiba Hayot va bugun bizning mehmonimiz shifokor terapevt Zuhra Abdullayeva. Assalomu alaykum. Bugungi dasturimizni Rossiyada mehnat qilayotgan muhojira ayollarning salomatliklari bilan bog'liq muammolarga bag'ishladik. Eng ko'p uchraydigan muammolardan biri shamollash, ginekologik shamollashlar eng ko'p uchraydigan. Mana bu doimiy ish bilan band bo'lish, o'z vaqtida shifokorga bormaslik yoki o'sha pullarini iqtisod qilish maqsadida davolanmaydi. O'sha sotsiologlarning tadqiqotlariga ko'ra ham eng ko'p sog'lig'iga bee'tibor ayollar muhojiralar orasida o'zbekistonliklar va tojikistonliklar ekan. Mana bu shamollashlar yoki o'sha ginekologik kasalliklar vaqtida davolanmaganlari qanday oqibatlarga olib keladi? Shundan boshlasak. Gapingiz juda to'g'ri, Sohibaxon. To'g'risini aytganda, bu oqibati juda yomon. O'z vaqtida ayollarimiz har holda Rossiyada ham doktorlar ko'p, sentrlar bor. Qolaversa, ularni hammasida sog'lig'i strahovka qilingan, sug'urtalangan. Borib, albatta shifokorlarga uchrashib, o'z vaqtida lechenie olishlari kerak, davolanishlari kerak. Chunki mana shu vaqtida davolanmaslik oqibatida ularda har xil o'sma kasalliklari, miomalar, kistalar paydo bo'lish xavfi juda katta. Farzandsiz ayollarimizni farzandsiz bo'lib qolish xavfi ham juda katta. O'shaning uchun hech naqaga qaramay, iqtisodga qarab, o'zlariga qarab vaqtida borib uchraganlari ma'qul. Muhojira ayollarning o'rtacha yoshi 35 yosh ekan. Misol uchun 18 yoshdan o'sha eng ishga yaroqli qatlam keladi. 18 yoshdan 45 yoshgacha bo'lsa, o'rta hammasi ayni o'sha tug'ish yoshidagi, ya'ni jinsiy tomondan yetuk ayollar farzand qilishga qobiliyatiga qodir. Ular orasida eng ko'p uchraydigan yana bitta muammolardan biri bu farzand oldirish, homiladorlikdan voz kechish holatlari. Ularni 48% mana shu Rossiyada homilador bo'lgan ayollarni 48% Rossiyada homilasidan voz kechar ekan. Bu tartibsiz muhojirlikdagi tartibsiz hayot mana shu hadib homiladorlikdan voz kechish qayta-qayta qilingan abortlarni organizmga qanday zarari bor? Bu savolingiz ham to'g'ri savol. Endi bu juda ham oqibati yomon. Avvalambor birinchidan o'sha agarda farzand bo'lishni xohlashmasa, saqlanish vositalaridan foydalanishlari kerak o'z vaqtida. Lekin masalan ayol turmush qurmagan, farzandi yo'q ayolni borib mana shu farzandidan voz kechish, oldirib tashlash naqalari bu juda ham yomon oqibatga olib keladi, hattoki ular keyinchalik befarzand bo'lib qolishlari mumkin. O'shani uchun uni yana bitta asorati shamollash holatlarini keltirib chiqaradi ichki organlarda. O'shani uchun eng yaxshi bu muammoni yechish yo'li saqlanish vositalaridan foydalanish o'z vaqtida. Bu yerda muhojirlardan savollar kelishi boshlangan. Hozir bir paytning o'zida Odnoklassniki va Facebookdagi sahifalarimizda jonli efirlarni o'tkazyapmiz. Sizni ham qiziqtirgan savollar bo'lsa, shifokorga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Savollarni o'qib boraman. Turmushga chiqmagan ayol abort qilsa, qayta farzand ko'rmasligi to'g'rimi degan savol. To'g'ri. Bu haqiqatda shunaqa bo'lishi mumkin. Kamdan-kam turmushga chiqmay farzandi yo'q ayolni bolasidan voz kechib oldirish hollari keyinchalik farzand bo'lishi juda ham kam uchraydi. Ko'pincha farzand bo'lmasligi mumkin. Yana tartibsiz hayot haqida gapirdik. O'sha muhojirlikdagi ayollarni ko'pchiligi yo eri yo'q yoki o'sha uyda qolgan. Mana shularni Rossiyadagi tartibsiz hayoti ko'pincha yuqumli kasalliklarga ham sabab bo'ladi. Mana shu yuqumli kasalliklar haqida ham gapirib o'tsangiz. Endi jinsiy yuqumli kasalliklar asosan endi jinsiy yo'l bilan yuqadigani hozir haqida. Jinsiy yo'l bilan yuqadigan o'tkir anaqa yuqumli kasalliklar turi juda ham ko'p. Juda ko'p.
ular bir-biridan bir-biriga yuqtirib yurishi mumkin, masalan, ko'pincha bilmasligi ham mumkin. Lekin uni oqibati shunaqaki, jinsiy organlarda chandiq hosil bo'ladi. Yuqumli kasallik yuqtirgandan keyin. O'shani hisobiga ularni ichki bachadon aniq ichki nimalarda to'siq paydo bo'lib, farzandsizlik nimasi birinchi asorati shu. Ikkinchi asorati yuqumli kasalliklar hattoki juda ham davolanmasdan uzoq vaqt cho'zilib yursa, nobud bo'lish hollari ham mavjud yuqumli kasalliklardan, chunki ularni birinchidan insonni immuniteti tushib ketadi, kasallikka moyillik nimasi pasayib ketishi hisobiga ular yana boshqa kasalliklarni ham yuqtiraveradi. O'shaning uchun mabodo agar shu hol uchrab qolsa, bo'lib qolsa hayotda hech ikkilanmasdan borib shifokorlarga uchrashib, o'z vaqtida lechenie olib, buni oldini olganlari ma'qul. Endi mana bu mentalitet, bunday yuqumli kasalliklarga chalingan ayollar odatda bekitishadi. Hech kimga aytmaydi, vrachga ham bormaydi. Ana shu holatda kasalligini bekitib ishlab yurish, misol uchun ayolni o'ziga, jamiyatga qanchalik ta'sir qiladi? Endi birinchidan o'ziga juda ham ta'sir qotdi. Jamiyatda boshqalarga yuqtirish xavfi mavjud. Bu aniq. O'ziga, misol uchun, vaqtida bormadi. O'ziga hozir aytganimdek, ish faoliyati susayib ketadi. Charchash, isitma chiqarish hollari bo'ladi. Unga ham e'tibor qilmasdan yuraversa, keyin haligi kasallikni issiq oshkora qiladi degandek, boshqa oqibatlar ham kelib chiqadi. Ijtimoiy kasalliklar ham bor, misol uchun, o'sha silga o'xshagan kasalliklar juda ko'p ayollar o'sha bekitib, hatto oshxonalarda ishlashadi. Lekin bu juda xavfli. Bu juda xavfli, chunki ayniqsa oshxonada ishlaydigan ayollar uchun ular boshqa atrofdagi o'sha odamlarga yuqtirish nimasi juda ham katta. Birinchidan nafaqat o'pka kasalligi, balki ichki organlarni ham sil kasalligi bor. Ichaklarda sil kasalligi paydo bo'lishi mumkin. Yana savollarga o'tamiz. Mavzuga oid emas ekan, Hasan Qodirov yozgan savol, muhojirlikni keltirib chiqqan sababi bunda kimlarni aybi bor? Mavzuga oid savol berishlaringizni so'raymiz. Nikohsiz yashashlar ko'p, OIV yuqmasligi uchun nima qilish kerak? Rossiyada muhojirlikda o'sha boya betartib hayot bitta qilib aytdik, o'sha benikoh yoki o'sha zaksiz bir-birlari bilan tanishib yashab yurishlar haqida mana shular hozirgina gapirgan mavzumiz. Endi u ham bu orttirilgan immunitet tanqisligi sindromi kasalligi deyiladi. Bu xuddi shu hozir aytganimdek, saqlanish vositalaridan foydalanish kerak. Birinchi turmushimdan ajralganman, ikki hayotimda farzand bo'lmagan deb Bekzod Ro'zmetov yozyaptilar. Kimga, qayerga murojaat qilish kerak? Befarzandlik. Endi o'zlari haqida savol berayotgan bo'lsalar, ular urologga maslahatga borishlari kerak. Bu yerda ko'proq ayollar mavzusida yozyapmiz. Erkak kishi savol beribdilar, mayli. Sovuq o'lkalarga O'zbekistondan kelganlar ko'p uxlagisi keladi, kuchsiz bo'lib qoladi. Buni qanday izohlaysiz? Umuman bir joydan ikkinchi joyga kelganda odam organizmida baribir o'zgarishlar bo'ladi. Lekin O'zbekistondan Rossiyaga kelib ishlovchilar orasida zaiflik kuchayib ketadi jismonan, holsizlik. Bu nima bilan bog'liq va ularga nima maslahat berasiz? Birinchidan, ular o'z vaqtida ovqatlanib, vaqtida dam olishlari kerak. Ko'pincha mana shu iqtisod tomonini o'ylab, o'z vaqtida dam olishmaydi. Kechalar ishlashadi, kunduzi ishlagan yetmaganda yana kechasi ham ishlashadi. Vaqtida ovqatlanishmaydi. O'shaning uchun zaiflik boshlanadi. Keyin charchash hollari, uyqusirab yurishlar, hammasi shuni oqibati. Agarda mehnatni to'g'ri yo'lga qo'yib, muayyan sharoitda ishlab, muayyan soatda o'zlariga tanlab ishlab, dam olishda ham shunaqa qilib agarda yo'lga qo'yishsa,
bunaqa narsa sodir bo'lmaydi. Endi bu yerda ularni o'zlariga bog'liq bo'lmagan sharoitda, masalan, ish vaqti o'zi 12 soat, ishga kelguncha 1 soat yo'qoladi, ketguncha yana 1 soat oladi. U bu narsa qilguncha yana bir sutkada taxminan 18 soat uyg'oqlikka ketyapti-da. O'sha tomonlari bor. Zaiflik bo'landi ularda. Endi u hamchi, men bu ish bilan ta'minlovchiligi ko'p narsa bog'liqdi. Endi qanaqadir ushalar bilan shartnoma tuzish kerakmi? Yo'lini ko'rish kerak. Men ham hozir to'g'risi ularni anaqasini bilmayman, lekin shunda sharoitga qarab baribir ham harakat qilish kerak, to'g'ri ovqatlanishga, dam olishga ozgina bo'lsa ham, vaqtida ovqat yeyishga harakat qilishlari kerak. Kechirasiz, gapingizni bo'ldim. Tungi smenada ishlaydiganlar Moskvada, Rossiyada umuman ish kun kechayu kunduz qaynaydi-da. Shunday toifalar ko'p. Kechasidagi smenada, masalan, kechqurungi 9 dan ertalabki 9 gacha tunda ishlaydiganlar juda ko'p. Mana shu kunduzi uxlab, kechasi ishlashlar vaqti kelib odamga ta'sir qilishi mumkinmi? Ta'sir qiladi. Vaqti kelib ta'sir qiladi. Chunki kechasi soat 12 dan keyin bizning organizmimizda melatonin degan modda ishlab chiqadi organizm. U uyquni to'g'rilaydi, immunitetni oshiradi. Bu moddaning ahamiyati juda katta. Ana o'sha modda kechasi ishlovchilarda ishlab chiqarilmaydi. Uni yetishmovchilik keyinchalik borib-borib odamlarda uyqusizlik kasalligiga duchor bo'lishi mumkin. Inson immuniteti tushib ketadi, semira boshlaydi. Anaqa holsizlik, tez charchashlik hollari ro'yobga keladi. Ayollar orasida eng ko'p uchraydigan kasalliklardan biri haqida savol tushdi, gormonal o'zgarish. Menimcha klinik nazarda tutilyapti. Gormonal o'zgarish endi yoshiga qarab, agarda katta yoshli ayol bo'lsa, bu klimaks deyiladi. U ham ginekolog shifokorga uchrashib, maslahatlashib, o'shanga qarab uni qanaqa darajada o'tayotganiga qarab dorilar tavsiya etiladi. Keyingi savolga o'tamiz. Qich qoqqa nima qilsa bo'ladi? Qichishishga demoqchilar. Bu allergiya bo'lishi mumkin. Birinchidan sababini aniqlash kerak. Balkim birorta oziq-ovqatdan bo'lishi mumkin. O'sha qaysi ovqat, qaysi mahsulot allergiya bergan bo'lsa, o'sha qaysi mahsulotdan keyin qichishish bo'ladigan bo'lsa badanda, o'shani iste'mol qilmaslik kerak. Keyin uni o'zini dorilari bor. Endi dorilar haqida bu vrach individualni bo'lsa kerak, har odamni o'zini nimasiga qarab yoziladi. To'g'ri, terisini qarab chiqish kerak, yuzini, terilarini, qayerda qanaqa toshma bor, o'shanga qarab dorilar tavsiya etiladi. Sovuq o'tmaslik uchun tavsiyalar bersangiz. Sovuq o'tmaslik uchun nima deyish mumkin? Birinchidan avvalambor usti boshini to'g'rilash kerak. Bizda O'zbekistonda sovuq bo'lganligi uchun bizda odamlar juda qalin kiyinib o'rganib qolishgan, lekin bu yerda 2-3 qavat yengilroq kiyinib yurgan ma'qul, chunki har bitta qavatni o'rtasida havo bo'ladi. O'sha havo issiqlikni ushlab turishga yordam beradi. Oyoqni juda issiq ushlash kerak. Agar oyoq soqat, oyoqdan sovuq o'tsa, inson shamollashi, immunitet tushib ketib, har xil kasalliklarga uchrashi mumkin. Keyin yana eng ko'p uchraydigan kasalliklardan biri o'sha buyrak shamollashi, reumatizmlar, to'g'ri, mehnat muhojirlari orasida misol uchun ularda ko'pchiligida o'sha sug'urta qog'ozi yo'q, nimasi, kartochkasi. Saharovadan o'sha mehnat migratsiya markazidan beriladigan sug'urta varaqalari deyarli amal qilmaydi-da. Shunaqa paytlarda rus tilini yaxshi bilmaydigan muhojirlarga birorta markazlar bormi, borib murojaat qilishsa? O'zbek vrachlar ishlaydigan joylar bormi ekan? Endi bunday agentda hozir bizning o'zbek vrachlari juda ko'p. Deyarli men konferensiyalarda ham terapevtlarni siyozdida ham ko'p ko'raman. Deyarli hamma poliklinikalarga borsangiz, shahar poliklinikasida o'zbek vrachlari bor. O'zbek vrachlari, masalan, bittasi men bo'ladigan bo'lsam, hech qachon men hujjat so'ramayman. O'zbekman deb kirsa ko'raman, maslahat beraman, kerakli dorisini yozib beraman. Lekin alohida faqat o'zbeklar yashaydigan markazlar hozircha yo'q. Siydik ishlab tura olmaydigan bo'lib qolgan
kishiga qanday yordam ko'rsatish kerak? Birinchidan yordam qilish uy sharoitida ishlaydigan joyida iloji yo'q. Qurilish deyilyapti bu yerda. Bu yerda urologga ko'rinishlari kerak. Chunki buni sababi har xil bo'lishi mumkin. Shamollashdan bo'lishi mumkin, o'sma kasalligi bo'lishi mumkin va uni sababi juda ko'p. Qishda issiq ukol qilinadi shamollamaslik uchun rostdan foyda beradimi? Issiq ukolni uyda olsa bo'ladimi degan savol tushdi. Yo'q, issiq ukol hech qanaqa yordami yo'q. Issiqni ushlab turishga yordam bermaydi. I shamollashni ham olib tashlamaydi. Issiq ukol bu kalsiy xlorid moddasi. Ilgari ko'p ishlatilardi. Hozir deyarli ishlatilmaydi. Chunki Yevropa davlatlarida ham bu anaqadan doridan chiqarib tashlangan. Lekin rostdan ham O'zbekistonda juda ham ko'p kishi qishdan oldin ataylab issiq ukol oladigan odatlari bor. Mana bu yerda Rossiyada ham masalan kalsiy xlor umuman ishlatilmaydi. Kalsiy glukonat ishlatilishi mumkin. Kalsiy xlorning hech qanaqa ta'siri yo'q lekin. Qiziq ma'lumot. Eng ko'p yana savollar o'sha birinchi yordamlar haqida bo'lyapti. Ko'pincha muhojirlar ish jarayonida shikastlanadi. Shunaqa paytlarda qanday yordam ko'rsatish mumkin deylik, u chiqish, sinish, har qanday ichki qon ketish, tashqi birinchi yordamni o'zlariga qanday tibbiy yordam kelguncha tibbiy yordam. Masalan, yiqilib biror joy shilingan bo'lishi mumkin. Bo'ladi ko'pincha shunaqa. Tizzasi, tirsak, boshi har doim yarani, masalan, yara hosil bo'lsa, darhol uni yuvib tashlab, keyin antiseptik moddalar bilan dezinfeksiya qilish kerak. Hozir eng ko'p tarqalgan dezinfeksiya qilish vositalaridan biri mirimistin. Har bir odamning uyida bo'lish kerak shu modda. Ilgari yod bilan obrabotka qilinardi. Hozir endi o'sha mirimistin bilan obrabotka tozalab, oldin tozalab ustidan agar sepilsa, infeksiya tushish xavfi kamayadi. Qon ketish masalasiga keladigan bo'lsak, agarda ichagidan qon ketsa, yoki jinsiy organlardan qon ketish holati bo'ladigan bo'lsa, hech qanaqa yordam ko'rsatmasdan darhol 03 skorini chaqirish kerak. Bu yerda ham 03 ta skorini ularni hech qanaqa nimani so'ramasdan oborib yordam ko'rsatish, bolnitsaga oborib yordam ko'rsatish 3 kungacha ushlashga haqligi bor. Savollar ko'payib ketdi. Tizza tolib og'riydi, nimadan deyishibdi? Tizza tolib og'rishi yoshlari kattami ekan? Men bilmaymiz. Xayrullo Mirzakarimov yozyaptilar. Tizza tolib og'rishi ko'pincha yosh kattaroq kishilarda bo'ladi. U artroz, ya'ni o'sha tizza bo'g'inini o'zgarishi, yosh o'tib o'zgarishi sabab bo'ladi. Rentgen qilganda uni ko'rsa bo'ladi 100%. O'sha lecheniyalar uni o'zini shifokorga borishlari kerak, rentgen qilib davolanishni maslahatlashsa bo'ladi. Alisher Rahmatov savol beryaptilar. Uyqusizlikka nima qilsa bo'ladi? Iqboljon Insopov ham xuddi shu savolga qo'shilyapti. Assalomu alaykum. Men Alisher Rahmatovning savoliga qo'shilaman. Uyqusizlikni qanday olsa bo'ladi? Uyqusizlikni qancha qiyin masala. Hozir hammada uchraydi, menimcha uyqusizlik. Juda ko'pchilik bu narsadan aziyat chekadi. U ham avvalambor sababini bilish kerak. Balkim kechalari uxlamay odat tusiga kirgan bo'lishi mumkin. Keyin kechasi har xil o'tkir ichimliklar, kofelar ichib ham uyqu yo'qolib qolishi mumkin. O'shanaqa holatlar bo'lmasligi kerak. Keyin muayyan bitta soatda uxlab, bitta soatda turilsa, o'sha refleks hosil bo'ladi-da miyada. Uyqu o'zi sekin tiklanadi. Abduvali Aliqulov savol beryaptilar. Strahovoy polis ish jarayonida bo'lgan baxtsiz hodisaga bepul yordam beradimi deb so'rayaptilar. Agarda strahovoy polis o'sha договори bo'lsa, biror bir poliklinika bilan o'tadi. Abo Muslim so'rayaptilar. Vez olish uchun qanday oziq-ovqatlarni tavsiya qilasiz? Ya'ni vazn to'plash, ozgina to'lish uchun nima ovqatlarni yeyishim kerak, deyaptilar oddiy qilib aytganda. Oqsil moddasi ko'p bo'lgan mahsulotlarni yegan ma'qul. Tuxum, go'sht, jigar,
mevalarni ko'proq iste'mol qilish kerak. Ular ovqat hazm qilishni yaxshilaydi. Xamir ovqatlarni sal cheklagan ma'qul. Ular semirtirishi mumkin, lekin ichakni kasallikka uchratadi. Vafoya va Nargiza so'rayaptilar, bosh aylanish nimadan? Bosh aylanish kamqonlikdan bo'lishi mumkin. Mana shu ayollar orasida eng ko'p uchraydigan kasalliklardan biri o'sha yurak-qon tomir sistemasi bilan bog'liq kasalliklar ekan. Boya o'rganib chiqqanimda o'sha stresslar, o'sha masalohaga ham chiqardik. Eng ko'pi o'sha o'ylanishlar, tinimsiz bosh aylanishiga ta'sir qilishi mumkin. Ta'sir qiladi, ta'sir qiladi. Chunki tomirlar torayadi miyada. Tomirlar toraygandan keyin qon aylanishi ozgina buziladi. O'shani hisobiga bosh aylanishi bo'lishi mumkin. Kamqonlik ham bosh aylanishga olib keladi. Arterial qon bosimini pasayib ketishi ham bosh aylanishga olib kelishi mumkin. Muhojira ayollar o'zi ayol kishini bu yerga ishga ishlashga kelishini o'zi yaxshi hayotdan emasda, to'g'rimi? Qiyinchilik sababli kelib qolgan ularda o'sha nevrozni, o'sha asabiylik, shunaqangi kasalliklarni ko'p uchrashi endi normal deb bo'lmaydi, baribir borda, ko'pgina. Juda ko'plar. Masalan, ular o'sha o'zini yana bu yerda turib, bir xayoli uyda, vatanida haliga har xil voqealar bo'ladi, ish jarayonida uning ustiga tinimsiz ishlash tobora o'sha narsa kuchayib boradi. Mana shu asabni asrash uchun nima qilishlari kerak? Eng ko'p so'ralgan savol asab. Endi asabni asrasam, mudoginda turmush, hayot yaxshi bo'lsa, asab o'zi joyida bo'ladi. Anaqa dorilar berdi endi dori mahsulotlari ham tavsiya etish mumkin. Lekin ko'proq o'tlardan asabni tinchlantiradigan o'tlarni ichgan ma'qul. Kechqurun damlab ichilsa, ancha asab bosilib, uyqu ham yaxshilanib, o'zlariga kelib qolishadi. Lekin uni baribir agarda asabi juda yomon bo'lib, ko'p aziyat chekadigan bo'lsa-la, unda nevrolog maslahati bilanga uchrashish kerak yo'q. Shu ko'p mana siqilib yuradigan ayollar bor-da, o'y tashvishlarda fe'l-atvorni o'zgartirish qiyin bo'lsa kerak. Endi har inson o'zi harakat qilishi kerak. Har bir insonning hayotida qiyinchiliklar bo'ladi. O'sha harakat qilib, aziyat chekmasdan ko'p asabiylashmasdan muammoni hal qilishga harakat qilish kerak. Geymarit kasalligi haqida so'rashyapti Anaklasnikidan. Geymarit bu Geymar va pazuha deyiladi meditsinada, shamollashib hozirgi paytda juda ko'p uchraydi. Ko'pincha virus kasalliklarini asorati. O'zidan o'zi geymarit kasalli bo'lmaydi. Bu oldin shamollaydi, burun bo'shlig'i, tomoq o'sha shamollash protsessi yaxshi davolanmasa vaqtida, keyin u gaymarovi pazuhaga o'tib, gaymarit kasalini chaqiradi. Yomon tomoni shundayki, bosh miya qobog'iga yaqin joyda joylashgan. O'shaning uchun o'z vaqtida davolangan ma'qul. Uni asorati bosh miyaga berishi mumkin. Juda ko'p kasalliklar o'zingiz uchun emas, yana kimlardir uchun savol beryapsiz. Vaqtimiz juda ham chegaralangan. Aynan o'zingizni qiziqtirgan savolni yuborishingizni so'raymiz. Bu yerda bizda bir qiziqarli savol bor. Qurilishlarda ishlaydigan kishilarga sovqatmaslik uchun aroq ichirishadi. Rostdan ham aroq ichgan kishi isiydimi? Aroq ichganda, to'g'risini aytganda, aroq ichganda tomirlar ozgina kengayadi. Qon yurishi yaxshilanadi. Shuni hisobiga ozgina inson isiydi. Kiyimini yechib tashlab ko'rgan bo'lsangiz, ichganda sovuqni sezmay o'tirishadi. Bu holat 30-40 minut davom etadi. Vaqtincha. Vaqtincha. Keyin tomirlar qisqara boshlaydi, aksincha holat paydo bo'ladi. Nima bitarsa. O'shaning uchun aro ichib isinaman degan noto'g'ri. Rossiyada ikki qat bo'lgan ayollarga maslahat so'rashibdi. Hozir oldingidek oldin ham yaxshi bo'lgan. Hozir ikki qat bo'lgan ayollarga bemalol borib anaqa dobrovolniy ixtiyoriy meditsina strahovkasini olib, bitta poliklinikaga biriktirib, o'sha polis bo'yicha qatnab bemalol
Lekin juda ko'pchilik ayollar Rossiyada tug'ishni xohlashyapti shu tibbiy xizmat yaxshiligidan. Yo'q, shunaqa biz ham yuboramiz. O'sha ginekologik hozir poliklinikalar alohida bo'ldi. Ilgarigidagi poliklinikalarni kattalarning poliklinikasi ichida emasdi, lekin har bir poliklinikada o'sha ixtiyoriy strahovka bilan qabul qiladigan kabinetlar bor. Ular misol uchun homilador bo'lgan paytdan to tuqquncha O'zbekistonda o'sha vrach nazoratida turishadi, lekin bu yerda vaqtida borishmaydi hamda o'shaning uchun qanaqadir ularga bir yo'llanma ko'rsatib olishingiz kerakmi? Nima uchun o'sha to tuqquncha nima uchun vrach nazorati kerak? Avvalambor nima uchun kerak? Chunki to'g'ri xonalarga borganda shu ayol nimada turganmi, nazoratda ginekolog nazoratda yo'qmi, ular darhol shu narsaga qarashadi. Nazoratda turmagan ayollarni infeksion kasalligi kasalxonaga olib borib joylashtirishadi, o'sha yerda tug'ishadi. Shunaqa hol bo'lmasligi uchun o'z vaqtida borib uchrashib, nazoratda turib, o'sha oxirida nazoratda tur degan qog'oz qo'llarida bo'lishligi kerak. O'shanda ular oddiy tug'ruxonada tug'adi, hamma xotinlar tug'adigan tug'ruxonada. Assalomu alaykum. Salomlar ko'p yo'llanyapti sizga. Bola tug'ilgandan keyingi vaksinalarni olish shartmi? Bu juda to'g'ri savol. Tug'ilgandan keyin albatta vaksinalarni olish shart. Chunki hozir juda ko'p yuqumli kasalliklar, oldin yo'q bo'lib ketgan yuqumli kasalliklar ham uchrab turibdi. Qizamiq juda ko'payib ketgan masalan. Ilgari difteriya degan kasallik bo'lardi, biz yoshligimizda u kasallik uchramagan. Hozir uchrab turibdi. Bu hammasi vaqtida vaksinadan olmasdan o'sha ayollar noto'g'ri tushunib oldirmaymiz deb daje Rossiyani o'zini aholisi ham ko'pchiligi bolalarga vaksina qildirishmaydi. Lekin yaqinda bo'lgan epidemiya ko'rdan keyin hammasi olib kelib prevensiya olib ketishdi. Mana shu Rossiyada ommaviy ravishda o'sha qish boshlanishidan oldin bepulga ko'chalarda o'sha tez yordamlar turib emlanadi. Har xil kasalliklarga, grippga qarshi, grippga qarshi, cho'chqa grippi deydi, paranda grippi deydi. O'sha mana shu emlashlardan mehnat muhojirlari, umuman migrantlar foydalanishi mumkinmi, yo'qmi? Mumkin. Kelib o'sha yaqin turadigan poliklinikaga uchrashib, kassada o'sha prevensiya uchun pul to'lashadi, lekin pul unaqangi katta pul emas, arzimagan pul bo'ladi. Albatta olishlari shart. Ko'chalarda boshqalar uchun tez yordamlar turadida mana ularga borib o'sha bepul vaksina qildirishligi mumkin. Ko'pincha grippga qarshi qilinadi. Sentyabr oyidan oktyabrgacha 2 oy grippga qarshi prevensiya qilinadi. Savollar ko'p, biz hamma savollarga ulgurmadik, vaqtimiz cheklangan. Qish endi boshlandi, kasalliklar asta-sekin yuzaga chiqib ko'payishni boshladi. Shu sababli bizga yuborilgan o'sha salomatlik bilan bog'liq savollarni to'pladik. Asosan ayollardan bo'lgani uchun bu galgi mavzumizni ayollarni mavzusiga bag'ishladik. Keyingi dasturlarimizda yana vaqt ajratib salomatlik mavzusiga qaytamiz deb o'ylaymiz. Sizga tashrifingiz uchun katta rahmat Sahro opa. Ishlaringizga omad. Rahmat sizga. Sizlar esa salomatligingizga ehtiyot qiling.